Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fahme lana illa ma fahamtena inneke entel cevadul kerim. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله سبحانه وتعالى حمد سنالر بلسن بزلرنى وزنين إن أخرجي پيغمبرنين يولى هداية يولىجى هداية قلدى Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge salatu salamlarımız bulsun. Uzatning menheçleri de Haq subhanahu ve ta'ala'nın buyruğuge esasen hayat keçirip barışlıgımızda bizge özünün rahmetini yağdırdı. Sahabelerden Allah subhanahu ve ta'ala özü razı bugün bulsun. Ular bu ümmetinin ilk namuneleri, bu ümmetinin kıyametke kadar başıge keledigen her kanday musibetlerge örnek sıfatı da bizning hayolimiz, bizning tarixiy manzilimizda yorqin yulduz bo'lib turgan sahobalardan Alloh subhanahu va taolo o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Qiyomatga qadar islom ummatini qalbini bir, dinida ulfat, iymonini sodiq, iymoniga ishonch bilan hayot kechirib borishligida Haq subhanahu va taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Mavzunu bugün İslam ilahi talimat degen mavzunu tanladım. Dolzarb mavzulardan bugünkü günde buraya etken her türlü savollar, Müslümanlar ortasında birbirine açık tızık geplarını geparışlar, buraya etken musibetlerini Müslümanlar birbirinden körüşü, sankıldın sankıldınge utip getişliğini aldığını alış maksadı da Müslüman ümmetinin holati qanday bo'lishi to'g'risida ba'zi tarixiy mavzulardan inshaalloh gaplashamiz. Muhammad Zaki oldimizga kelib o'tirib oldilar. Suhbatni men ham eshitaman deyaptilar, lekin hech narsani tushunmaydilar hozir. Ba'zi narsalarni tushunadilar, lekin masalan, sal yoqmagan gapni gapirsangiz astagfirullah deydilar. Muhammad Zaki, siz meni yomon ko'rasizmi? Estağfurullah değil mi? Estağfurullah. Hakkı olayım beni. Şimdi bunu alıyla bunu. Biz şimdi ciddi sohbetleşemiz. Bu kişi estağfurullah, elhamdülillah de bizi halak tıkladı hazır bu mesela. Turayım. Bana sizge kofi yıkı bir işaret. İyi gidin. Bunu çıralı kofi yıkı bir hop mu? Alayım. Hop. Mavzu İslam ilahi talimat ekanligini hammamiz e'tirof qilamiz, bilamiz, haq yo'l ekanligini bilamiz. Dunyoda islomga amal qilgan odam baxt saodatga erishishligini, oxiratda islomga amal qilgan odam jannatga kirishligini bilamiz. Xo'p, bu ta'limotni haq ekanligini bilish kifoya emas. Unga iymon ham keltirganmiz. Ya'ni İslam talimatının hak ekelliği ge. Biz iman keltirgenimizden ki dünyada boledigen her kanday sınavı, musibetleri, her kanday işlerden acır alıp şu arkali necat tapışımız ekelliği ge hem iman keltirişimiz gerek. İmanımız şu kadar buluş gerek. Yani Allah subhanahu ve ta'ala bir talimatını bizge buyurgen bu ise uşa talimatke kandaydır tazikler, kandaydır suniy to'siqlar qo'yiladigan bo'lsa, darrov shakka tushmasligimiz kerak. Endi nima qilamiz? Nimaga sen yordam bermayapsan? Nimaga undoq qilmayapsan deb bir-birimizni ayblab, bir-birimizdan shakka tushib, bir-birimizni malomat qilib o'tib ketmasligimiz kerak. Chunki Alloh subhanahu va taolo bu dinni boshqa dinlardan g'olib qilish uchun yuborgan. Bu iymoniy haqiqat bo'lish kerak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأرسل رسوله هو الذي أرسل رسوله هو الذي أرسل رسوله
dinel hakki li yuzhirahu ala dini kulli. Allah subhanahu wa ta'ala bu peygamberini hak din bilen yubardı. Başka berçe dillerden galip kılıçlık için. Li yuzhirahu zahir kılıçlık için bir manası galip kılıçlık için. Demek bu bizge teskin bir iş gerek. Her kanday halette imanımız takaza kılgen işlerden şakka düşmesligimiz gerek. Biz tellegen yolunun hak ekelligini iman asasıda, teyakkun asasıda, yakini düşünüşümüz gerek. Bitti musibet kep kalsa, bitti sınav imtihan kep kaladigen bosa, derrav sen kıldın, sen indemedin, sen himaye kime yapsan, sen çıkma yapsan, kılıp birbirimizin melametke ütüp gitmesligimiz gerek. Allah subhanahu wa ta'ala bu ümmetinin ilk başlanışını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin etrafları da aciz, yani müstaz'afin bugün sahabeler bilen başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayettiler ki بَدَأَ الْاِسْلَامُ غَرِيبًا وَسَيَعُودُ كَمَا بَدَأَ غَرِيبًا فَتُوبَ لِلْغُرَبَى dediler. Yani İslam, İslam. G'ariblik bilan boshlandi. Va tezda g'ariblikka qaytadi. Va g'ariblarga jannat bo'lsin dedilar. Bu hadisi sharif sahih hadislardan. Islomning dastlabki boshlanishida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning atroflariga yig'ilgan sahobai kiromlarning hayotlarini o'rgansangiz, bugungi kunimizdan to qiyomatga qadar islom ummatining ichida başlariga musibet tushishi mumkin bo'lgan har qanday insonga Rasulullohning oldilarida o'rnak yo'lchi yulduz sahobalar bor. İlk musulmon bo'lganlar ichida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. İlk musulmon bo'lgan sahobiylar ichida Suhayb Rumiy radhiyallohu anhu. İlk musulmon bo'lganlar sahobalar ichida Bilal ibn Rabah radhiyallohu anhu. İlk Müslüman bölgelerden Ammar ibn Yasir, Sümeyye, Habbab ibn Arat radıyallahu anhum ecma'iller. Bularının başlarına gelgen musibetler, bularının hayatları da İslam sebepiden, Rabbun Allah degenleri sebepiden başlarına gelgen musibetler, bizning ta kıyametke kadar bu ümmetinin imtihanı da umid baxsh qiladi. Biz imtihon o'laroq albatta bir imtihonni boshimizdan kechirishimiz bor. Haq yo'lni tanlaganligimiz uchun haqning orqasidan albatta bir musibat yoki bir imtihon bo'lishi sizni bizlarga yozilgan qadar ekanligini ko'rsatib turadi. Habbob ibn Art radhiyallohu anhu iymon keltirganlarida 18 yosh edilar. Faraz qiling, hozir 18 yosh yigitlarimizni tasavvur qiling. Habbob ibn Art o'zi qul qilib sotilgan odam. Odamlar uni Makkada bir-birlariga sotib Ibn Namro degan bir ayolni qo'liga tushadi bu Habbob ibn Art. Uni qo'lda temirchilik qiladi, qul. Iymon da'vati Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan zohir bo'lgan paytida birinchilardan as-sabiqunal avvalun İlk musulmon bo'lganlardan bo'lib labbay ya Rasululloh deb keldi. Men sizga bay'at qilaman dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ularga o'sha ilk musulmon bo'lgan sahobalarga islom iymon haqiqatini aytar ekanlar, ularga dunyoda katta-katta boyliklar, katta-katta rohat hayotlar va'da qilmadilar. Men Allohning payg'ambariman. Menga Alloh subhanahu va taolo vahiy qilyapti. O'sha vahiy orqali sizlarga haqni aytayapman. Ergashsanglar najob topasizlar, ergashmaganlarga jahannamda o'tin bo'lishlik tahdidi bor dedilar. Bunga labbay deb iymon keltirishdi. Habbob iymon keltirganligini zohir qilgan sahobalardan bo'ladi. Makka mushriklari kim iymon keltirgan bo'lsa, uning atrofida himoyachisi bo'lmasa, unga tazyiq o'tkaza boshlashgan edi.
himoyachisi borlardan qo'rqardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning himoyachilari Abu Tolib edi. Makkaning Qurayshning eng katta obro'li zotlaridan Abu Tolib Abdul Muttalibning o'g'illaridan. Unga Rasulullohga o'sha sababli ta'ziq qilish olmasdi. Ya'ni ur yiqit kaltak surlar bo'lmasdi. Abu Bakr boy e'tiborli insonlardan edi, u kishiga ham unaqangi pastkashlik ta'ziqlarini o'tkazish olmasdi. Lekin Bilal qul. Qulning himoyachisi yo'q. İmon keltirganligini bilib qolib, men qul bilan bitta safda o'tirishim kerakmi? Bu iymon keltirgan maqomda men ham o'tiramanmi deb mushriklar unga tazyiq o'tkazishardi. Uni azoblashardi iymonidan voz kechtirish uchun. Lekin Bilal eng jazirama issiq kunlarda ustiga tosh bostirib qo'yilgan diniga amal qilib iymonini himoya qilganligi uchun azoblangan, lekin iymonidan voz kechmagan Ahad deb oxirigacha tur bergan zotlardan edi. Habbob u ham qul bo'lganligi uchun unga ham tazyiqlar boshlandi. Habbobning o'sha xo'jayini Ummi Namro juda qattiq azoblarga duchor qildi. Temirchi bo'lganligi uchun uni o'sha qizigan temirni ustiga yotqizib qo'yib, ostidan o't olovlar har xil yonadigan narsalar bilan qiynardi. Bir kuni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ka'baning soya salqinida yonboshlab o'tirgan edilar. Habbob kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga keldi-da azobning og'irligi jonidan suyak suyagidan o'tib ketganligidan Payg'ambar alayhi salatu vasallamning oldilariga kelib shikoyat qila boshladi. Ya Rasululloh, ala tad'u lana dedi. Ey Allohning rasuli, bizni haqqimizga duo qilmaysizmi dedi. Habbobning bu gapni aytishligiga asosi bor edi. Habbob to'g'risida Hazrati Umar radhiyallohu anhu Yasribga, ya'ni Madinai Munawvaraga hijratdan keyin bir qancha muddatlardan so'ng Habbobga aytardilarki, "Ey Habbob, belingni ko'rsat. Senga qanaqa og'ir qiynoqlar bo'lgan, shuni aytib ber, bir qalblarimiz yumshasin" derdilar. Shunda Habbob xijolat qilaman, uyalaman derdi va orqasini yaktagini ko'tarib belini ko'rsatardi. Belini ko'rsatganda beliga tikilgan odam Habbobning badani inson badanidan o'zgarib ketganligini ko'rardi. Insonni badani emas, ko'rgan odam bir kesakmi, toshmi, nimadir deb o'ylardi. Shu darajada azob uqubat ko'rgan edi. Hatto ba'zi sahobiya bolalar u Habbobning badallaridagi teshikchalarga qo'llarini tiqib o'ynashardi. Mana shu ahvolim meni sizga o'zi bayon qilib beradi menga bo'lgan azobni derdi. Bu azoblarga chidamasdan turib Habbob Rasulullohga "Ya Rasululloh, ala tad'u lana" degan edi. Haqqimizga duo qilmaysizmi degan edi. Ta'na toni bor edi. Shikoyat maqomi bor edi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam g'odiba alayhi matnda keladi. Habbobga g'azab qildilar. Jahllari chiqdi. Muborak yuzlari qizardi. Ya Habbob, alaysa fi shak dedilar. Anta alaysa fi shak dedilar. Sen shakdamisan dedilar. Shak qilyapsanmi iymon keltirgan yo'lingning haq ekanligiga dedilar. Azob bo'lsa, senga musibat bo'lsa bo'ldimi, tashab qochasanmi endi dedilar. Ma'nosi, ya'ni shikoyat javob o'laroq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Navqiron 18 yoshlik sahobaga shakdamisan dedilar. Shak qilyapsanmi? Haq yo'lda ekanligingga shakmi? Shakdamisan dedilar. Men Allohning payg'ambariman dedilar. Men aytayotgan vahiy haq dedilar. Sendan oldingi ummat iymon keltirganligi uchun boshidan minshar arra bilan arralab
ikkiga bo'lib tashlashganda ham iymonlaridan voz kechmadi ular dedilar. Sendan oldingi ummat iymon keltirganligi uchun tiriklayin go'shini olib suyagini ajratib qo'yishdi odamlarni. İmanından vazgeçmedi dediler. Sen şakta mısın dediler. Şakkıl yapsan mı? Hak yoldaligine şakkıl yapsan mı dediler. Ve başka bir turuklarda aytadılar ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nafsım kuluda bugün zatka kasem ki bu İslam galip boladı dediler. Şunday galip boladı ki Hazarul Mevt'ten ta falan cay geçe adalet o'rnatadi dediler. Yani bu mag'ribdan mashriqqacha ma'nosidagi gap. Yosh bolaning boshiga savat to'la gavhar tillolarni qo'yib, uning mag'ribdan qo'yib mashriqqa ketishigacha qo'yib bersang, u balog'atga yetadi, boshidagi tillodan bir misqol kamaymaydi dediler. Bu islom shunday adolat o'rnatadiki, Çopan koylarını böğrü yiyip koyuşligi dengine havatır kıladı. Hiç kimden başka havatır kımaydı dediler. Zulümge barham beredi bu İslam dediler. Zakat beremen degen adam zakatını bir almayı kıdırıp adam tapalmayı kaladı dediler bazı başka rivayetlerde. İslam şu hakikatlerini, İslam mene şu hakikatlerini alıp kelgelligige işare kıldılar. Bu bizge örnek ibret sıfatı da eytiliyetken, tarihimizde bizge namune sıfatı da korsatılgen sahabelerinin hayatı. Şükürlerde bazı imtihallar buluyordu. İmtihallar ki İslam şeriatı buyurgen buyruklarge bazı bir orullarda karşılıklar, tosklar, toskullikler var. Hop, bizge savol beriyordu. Bazılar aşkarı hem, mahfi hem, özümüzge hem bir işi yaptı. İndini makalemiz deyip. Mahfi birgallarının köpçilikleri doğru manada bir iş yaptı. Bazılar şikayet manasında bir iş yaptı savalları. Bazılar o ayıp bizde de bir iş yaptı. Biz bu işini kılgendik. Cevap bir indi digendik bizge tane kılış yaptı. Şakta mısınız birader? Menden yo indi romanını öğrenmeyi koya uğrayın digen gapni kütü yapsız mı? Savol berganlarga, bu uşalar ham birodarlarimiz, uşalar ham bizlarni iymondosh qadirdonlarimiz, faqat ulardagi islom ta'limoti, iymon haqiqatlari qalblariga mustahkam o'rnashmaganligi va iymon haqiqatining o'rnagini olish kerak bo'lgan sahobalarning hayotini o'rganmaganliklari bugungi kundagi imtihon jarayonida ko'zga ko'rinib qolyapti. Tana qilishyapti. Tane ki biz aybdormiz. Men aybdorman hozir ko'pchilikka. Mendan endi nima qilamiz deb so'rashyapti. Nima qilasiz? Alloh buyurgan haqda turasiz. Boshingizga bir musibat kelsa sabr qilasiz. Haqda turish degani, sabr qilish degani bu orqaga chekinish degani emas. Undan tashqari Müslümanlarının ammasiga zarar bo'lishi mumkin bo'lgan ishlardan ehtiyot bo'lasiz. Provokatsiyalardan ehtiyot bo'lasiz. Bugungi kundagi trolling urinishlarini ogohlantirdim men. Trolling urinishlari. Men hozirgacha 100-150 ga yaqin trollni blokladim. Ular hammasi provokatorlar. Bu Libiyadagi, Suriyadagi, Iroqdagi urushlardan oldin bunaqangi fikriy mujodalalarda 80-90% trolling kampaniyalariga pul tikilgan. Trollar odamlar ichida shunaqangi shubhalarni tarqatib, odamlar ichida davlatga bo'lgan, davlatchilikka bo'lgan adovat, nafratni tarqatib, ulamolarni davlat ichida ish yuritayotgan, davlati ichida turib musulmonlarning manfaatini o'ylab ish yuritayotgan odamlarga nisbatan nafrat urug'larini sochishgan edi. Bu nafrat urug'larini qancha rivojlantirishganidan keyin xalq ichida, millat ichida qoni qaynagan, ba'zi ta'limotlarga u qadar chuqur ta'limoti bo'lmaganlarni chaqirishib, qo'llariga qurol berishdi. Keyin nafrat urug'i sochilgan ulamolarni qirishga buyurishdi. Natija nima bo'ldi? Biz musulmonlarni har doim falon joyiga o'xshaymizmi, piston joyidan ibrat olmaymizmi deb qo'rqitishlikka qarshimiz. Biz aqli boshida bo'lgan
milletmiz. Biz devletçilik içinde yaşayatken halkımız. Hiç kaçan devlet strukturalariga kural kotarıp, fitne kılıp, har kıl provokatorlarının gapiga kirip, karşı çıkışlık, ularga nispeten isyon tuyg'usini qo'zg'ashlikka urinmaslik kerak. Biz haqqimizni to'g'ri ma'noda talab qilib boraverishimiz kerak. Bu joyda ey birodarlar, fitna qilmaslik kerak desak, bizni davlatga sotqinlik qilyapti degan tuhmatlarni qilishyapti. Bizni davlatga aloqamiz yo'qki, biz musulmonlarni tarixda bo'lib o'tgan hodisalardagi xatolardan ogohlantiryapmiz. O'sha xatolarga tushib qolib, har xil provokativ ishlarga bosh qo'shib, juda katta musulmonlarning jamoasiga zarar berib qo'yishlikdan ogohlantiryapmiz. Aytadigan, qiladigan bir odam haqiqatda haqiqatlarni aytmoqchi bo'lsa chiqib, yuzi bilan gapirsin. Uni qabul qilaylik, eshitaylik gapini. Qonuniy asoslarda haqlarini talab qilayotgan odamlarni gapini eshitaylik. Qonuniy asosda. Ya'ni provokativ asosda emas. Lekin troll bo'lib olib, trollik ya'ni troll deganda yuzini berkitib, profil ochib bizga hujum qilayotganlar, boshqalarga hujum qilayotganlar, hamma imomlarni qo'rqoqlikda ayblayotganlar, hamma imomlarni maydonga chiq, gapir. Qo'rqasanmi, Xudodan qo'rq degan gijgijlovchi gaplar bilan beyuzlarcha harakat qilayotganlar ortida fitna bor. Ularni yo'naltirayotganlar kimligi aniq emas. Kimligi noaniq bo'lgan bunaqangi fitna gijgijlovlari oqibati yaxshilikka olib bormaydi. Siz o'sha siz bilan biz aqlimiz joyida unga o'xshagan odamlarning gapiga uchib ikki ko'chaga chiqib har xil gaplarni gapirib isyon tuyg'usini tarqatishlik bilan u odamlar ertaga yo'q bo'lib qoladi. Nimaga buni qilyapsan desa, qo'rqamiz biz deyapti. Ha, sen qo'rqar ekansan, nimaga boshqa odamlarni qo'rqoqlikda ayblayapsan? Siz deyapti, hijobni himoya qilib chiqmayapsiz deyapti. Men hijobni himoya qilib chiqmayapmanmi? Meni kuzatib turgan odamlar buni bilishadi-yu. Bilishadi-yu buni. Yoki ba'zilari endi nima qilamiz? Mana siz aytgan gapni qiluvdik, mana endi nima bo'ladi deyapti. Shak qilyapsizmi? Shubha qilyapsizmi? Endi yechib olasizmi ro'molingizni? Biz satır avratning farz ekanligini aytish bilan ma'murmiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bir necha oyatlarda satır avratni farz ekanligini buyurgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam satır avratni muslima qizlar uchun, ayollar uchun farz ekanligini buyurgan. Besunnat sunnatni inkor qilgan ayrim duhoba ishtonlarni gaplariga aldanmaslik kerak. Ular ummatni dinini sotganlikdek sotishadi. Ertaga dinini sotgan bular vatanni ham, yurtni ham sotadi. Bugun holatlarga qonuniy inshaalloh yaxshiliklarga yetib boramiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Odamlar iymon keltirdik deganlaridan keyin imtihonga uchramaymiz deb o'ylaydilarmi? Shunaqa deb hisoblaydilarmi? Yo'q, deydi Alloh subhanahu va taolo. Albatta ixtibor, imtihon lozimdir. Haq bilan botilni ajratishlik uchun olov kerak bo'ladi. Ko'mir bilan gavharni nimaligini, ko'mir bilan gavharning nima ekanligini bilish uchun uni olovga sop ko'riladi. Gavhar yonmaydi, ko'mir o'zining ko'mirlik tabiati bilan yonib kul bo'ladi. Ey birodarim, gavhar holatida turing, iymon keltirgan odam gavhardir. U har qanday olovda yonmaydi.
o'zi iymoni butun bo'lmagan, o'zi iymoni sodiq bo'lmaganlar bitta olovda o'zining ko'mir ekanligini, o'zining tabiatini oshkor qiladi. Imtihon bo'lmasa, hech qanday bir sinov holati ko'rinmasa, qanaqasiga biz yaxshi bilan yomonni farqiga boramiz? Qanaqasiga biz bu satırını Allah buyurganidek o'rayapkanlar u moda uchun o'rayapkanlarni farqini qattan bilamiz? Biz qayerdan bilamiz haq yo'ldagi haqiqiy iymon egalari bilan nifoq bilan o'zini iymonli ko'rsatayotganlarning farqini qayerdan bilamiz? Insonlarning ichlaridagi asl haqiqatlarni fosh qiladigan uslub imtihon hisoblanadi. Bizning qo'rqayotgan narsamiz davlatchilik bo'lib turgan, bir ma'noda boshqa mamlakatlar erisha olmagan, ya'ni erisha olmay turgan ba'zi ne'matlarni qo'ldan boy berib qo'ymaslikka harakat qilishimiz kerak. Bu provokatorlarning uslublari bilan amalga oshiriladi. Davlatni sotish, millatni sotish bu har xil usul bilan qilinadi. Har xil usul bilan. Ba'zi imtihonlar bor. Har qanday holatda imtihonga uchrayapmiz biz. Ba'zan shu musulmonlarga, ba'zan ba'zi tijoriy sohadagi odamlarga, ba'zan dehqonlarga, ba'zan o'qituvchilarga imtihonlar bo'ladi. Bu imtihonlarning bahonasida bo'layotgan katta bir muhim davlatchilik strukturasiga qarshi jamoalarni shakllantirishga urinadi. Bularga keyin qurol bilan ta'minlaymiz, orqangdamiz, qani bos deydiganlar har doim chegarada poylab turibdi. Mana bu narsalardan ogohlantirish musulmonlarning g'ami uchun bo'lyapti. Biz shu musulmonlarimizga zarar ko'payib ketmasligi uchun aytyapmiz bu gaplarni. Bu gaplarni gapirib biz gapirganimiz o'zlaricha odamlar bu gapimizga ma'no yuklab hijobga qarshi chiqyapti bu, ro'molga qarshi chiqyapti deb o'zini ichidagi kasalligini bizga ilova qilishmasin. Balki biz ba'zi odamlar ko'rmayotgan narsani ko'rib turib aytyapmiz bu gaplarni. Arab bahori degan ish boshlangan kunlarini o'zida aytgan edik, bu Arab bahori emas deb. Bu Arabning qishi degan edik. Sistemali davom etib turgan, tinch totuv yashab turgan musulmon o'lkalarida chandiki diktatura, chandiki ba'zi sohalarda musulmonlarga zulm bo'layib turgan bo'lsa-da, lekin bosh-boshdoqlik oqibatida bugun 10 millionlab musulmonlar ochiq oydin zulmga tushib ketdi. U rejalar, unga o'xshagan proyektlar bo'ldi endi to'xta deb o'ylayapsizmi? Ba'zi siyosatchilarning og'zidan chiqqan gaplari bor. Siyosatchilarni. O'rta Osiyoda urushning o'choqlaridan biri sifatida O'zbekistonni ko'rayotgan siyosatchilar bor tashqarida. Musulmon emas, ya'ni boshqa islomga qarshi bo'lgan, dushman bo'lgan toifalar bor. Ular bu besunnatlarga pul tikadi, ular xavorijlarga pul tikadi, ular bu har xil radikal tushunchadagi odamlarga pul tikadi. O'sha radikal tushunchalarning xato ekanligini aytish bizning musulmon imomlarimizning vazifalari. Rahmatulloh qoraka qanaqa tuhmat qilib tashlashdi. Ro'molga qarshi chiqdi, ro'mol undoq dedi, ro'mol bundoq dedi degan ikki og'iz gapidan ushlab olib. E'tibor berasizlarmi birodarlar? Shu imomlarni xato qilishligini poylab, xato qilsa semiradigan toifalar bor. Xato inson xatodan xoli emas. Bitta aytgan gapiga xato qildi deb uni ushlab olib, eng og'ir gapirganlari kofirga chiqarib, eng mundora gapirganlari xoinga chiqarib, boshqa bilgan bilmaganlar hijobga qarshi gapirdi deb yotibdi. Imomlarning vazifasi, yana ba'zi
ahli ilimlerimiz, çette yürgen ulamalarımız şikayet kılış yaptı. Ularını liçkelerige imamlarını arkasında namaz okumaylik mi? İmamlar undak, imamlar mundak degen hatlarını yazış yaptı. İmamlarını kafirge, imamlarını dinden çıkargenge çıkarıp oluş yaptı. Akıbet yaman ahvalge alıp baradı. Bu yakşilikke ketiyetken işmez. Biz nima kılışımız gerek? Allah subhanahu wa ta'ala aytken imange ege buluşumuz gerek. Habbab ibn Arat gibi imtihanga yalı rubara bugenimiz yok. O imtihanını arzu kımasligimiz gerek. Lekin imtihanımız, imanımız kadar ekelligige imanımız buluş gerek. Ve imtihan kegen peytide şubhage şakke ketmasligimiz gerek. Nimegeyem namaz okudum, nimegeyem iman keltirdim, nimegeyem rumal uğradım demasligimiz gerek. Bu en muhim bizni ogohlantirayotgan narsamiz. Bor imtihonlar, lekin bu imtihonlarni sabab qilib butun boshli isyonga, butun boshli g'alayonga odamlarni gijgijlamaslik kerak va biz ogohlantirayotgan narsa gijgijlayotgan trollardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Yo'q, gapirsin trollayam deyotgan odamlar xato qilishyapti. Trollar kimligi aniq emas. Kimligi aniq emas, kim ochganligi. Ya'ni g'ayri din ham bo'lishi mumkin, islomga qarshi dushmanlar ham bo'lishi mumkin. O'zini juda mujohid ko'rsatib, o'zini juda dinga, shariatga amal qilayotgan ko'rsatib har xil gaplarni gapirayotganda u aslida tuzoq qo'yayotgan bo'lishi mumkin. Haqni gapirish kerak degan gapga doim biz tarafkashmiz, tarafdormiz. Botilga tarafkashlik qilishlikdan bezormiz, barimiz. Lekin shu bilan birga davlatchilikka qarshi isyon tuyg'usini qo'zg'ashlik xavorijilik yo'nalishi ekanligini ham ogohlantiramiz. Bundan tashqari hukumatimiz, davlat strukturasidagi mas'ullarimiz ham konstitutsion huquqlarimizni imkon qadar musulmonlarimizni haqlarini himoya qiladigan uslubda e'tibor qaratishliklarini qonuniy asosda talab qilishimiz kerak. Bu to'g'ri narsa. Buni hech qanday bir qo'rqinchli, xatarli joyi yo'q. Fikrimizni ochiq aytishimizda hech qanday muammo yo'q. Lekin trollni troll ekanligini, fitnachini fitnachi ekanligini aytishligimiz u fitnachilarni ogohlantirish uchun bo'lyapti. Unga tuzoqga ilinayotganlar bor. Uni gapiga kirib, musulmonlarga nisbatan har turli fitnalarni qilayotganlar bor. Bizi dinimizde iman, hala aytganimizdek, ilahi talimat ekanligiga iman keltirganimizden keyin shak qilmasligimiz kerak. Shakda shubhada bo'lmasligimiz kerak. Endi nima qilamiz degan, qo'pol qilib aytganda dovdiramasligimiz kerak. Biz haqiqatni bilamiz. Haq nima? Iman. Iman ko'rsatgan ko'rsatma. Shu yo'limizdan voz kechmaymiz. Shak. Hatto shakka tushmaymiz. Shaklanmaymiz. Nahotki nimaga endi men shu ishni qildim-u, ishim orqaga ketdi demaymiz. Undan tashqari biz o'zimizni aytadigan, qiladigan ishlarimizda, qiladigan ishlarimizda davlatga qarshi qurol ko'tarib chiqishlik kabi xatarli yo'llarga bormasligimiz kerak. Bu boshlanishi tanqid, boshlanishi haqni aytyapman degan da'vo bilan borib, oxiri qurol ko'tarishlik bilan butun boshli musulmon, butun boshli o'zbek millati yoki xalqimiz ichidagi millat, ko'p millatli xalqqa zarar yetkazib qo'yishimiz mumkin. Ogohlantirishimiz bo'lgan, ya'ni
biz aytayotgan tushunchalar shulardan iborat. Bolalarimizni maktabga chiqish, chiqish, chiqarmaslik, ularni bosh kiyim o'rash, o'ramaslik mavzulari muammo hozirgi kunda. Bu muammolarga hech bitta odam mana mundoq qilgin, mundoq qilgin deb emas, biz iymonimiz, e'tiqodimizni qonuniy asosda aytishlikka haqqimiz bor, lekin hech qachon imomlarimizdan, peshvolarimizdan islomga, musulmonchilikka qarshi bo'lgan gapni talab qilib yoki hamma aybni bularning bo'yniga yuklashlikka urinmasligimiz kerak. Bor qonunchilik, davlat qonunchiligi asosida yashayapmiz. Ya'ni uni men tuzmaganman uni. Uni yoki mana Asadbek Hilol tuzmagan, yoki anu Duhoba Ishton kimdir tuzmagan uni. Biz bu davlatchilik ichida musulmon e'tiqodimizga amal qilib yashayotgan bir millatmiz. 90-95% musulmonlarmiz. Bu ichkarida turib davlatni, davlatchiligini tan olishimiz kerak. Davlatchilik bor. Yo'q, men tan olmayman degan odam ko'p narsalarda ko'pchilikka zarar yetkazib qo'yishligidan xavf qilinadi, tajribada bor bu narsalar. Habbob ibn Arad radhiyallohu anhu ni tarixlarini davomini aytib qo'yay. U kishi Madinaga hijrat qildilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan hamma jihodda qatnashdilar. Badrda, Uhudda, boshqa-boshqa sariyalarda borib qatnashdilar. Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan keyin ham yashadilar. Hijratni 37-yinchi yilida Kufaga ketganidilar, Kufada vafot topdilar. 73 yoshidilar vafot topganlarida. Janozani Hazrati Ali radhiyallohu anhu o'qiganlar. Ali radhiyallohu anhu Habbobni dafn qilgandan keyin qabrlari ustida o'tirib aytgandilarki, Rahimallohu Habbaban aslama rog'iban va hajara ta'ian va asha mujahidan rahimallohu Habbaban deganidilar. Alloh taolo Habbobga o'zining rahmatini yog'dirsin. O'zi rag'bat bilan, o'zi qiziqib, o'zi ixtiyori bilan islomni qabul qildi. Hayoti davomida itoat qilib hijrat qildi va butun boshli hayotini Alloh yo'lidagi mujodalaga sarfladi. Alloh Habbobni o'z rahmatiga olgan bo'lsin dedilar. Bu Habbob radhiyallohu anhu ni hayotlarining bir iqtibosi, butun boshli hayotlarining ta'rifi Hazrati Alining ta'riflari bilan berildi. Alloh taolo bizga ham shu kabi hayotni nasib qilsin. Haq yo'lni tanlaganmiz deb e'tiqod qilamiz. Bu haq yo'limizning e'tiqodiga shak qilmasdan Alloh subhanahu va taoloning dinida amal qilib borishimizda Alloh taolo o'zi bizlarga nusrat bersin. Ayollarimizni haq subhanahu va taolo Alloh buyurganidek hayot kechirishliklarida yordamchi bo'lib borishimizni, ularga ko'makchi bo'lib borishimizni Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Davlatimizning davlatchiligiga qarshi qandaydir isyon tuyg'usida bo'lgan, buni bilib yoki bilmasdan aralashib qolayotganlarga Alloh subhanahu va taolo insob bersin. Bu ummatning kelajak taqdirini o'ynashayotgan va bu ummatning kelajak taqdirida ko'p zararlarni yetkazib qo'yishligidan xavotir qilmayotganlarga aql idrok bersin, izon bersin, vijdonlarini uyg'otsin. Nimaga qaysi sohaga aralashayotganlarini bilib olishsin. Alloh taolo ularni atrofimizdagi ko'zi ochiq basiralarga ham Alloh taolo o'zi tanitsin. Shomga yaqinlashib qoldi bizda. Mana yana bitta troll keldi. Abdulloh Abdullayev: Abror aka, agar xalqni aldayotgan bo'lsangiz, oxiratingiz kuyib ketsinmi, deyapti. Mana shu bolalarning iymonlarida
şubha bor. İmonlik odamliklarida şubha bor. Birinchidan troll bo'lish kerak, ikkinchidan bir odam ba'zi gaplarni gapirib, oxiratim kuyib ketsinmi deb qasam ichishlikni talab qilish bu iymoni sobit odamning gapi emas. Ya'ni bu odamda islom tarbiyasi, islom odobi yo'q. İslam adabıdaki adamın buna kengi cümleler tüzüşlükke imanı yol koymaslık gerek. Bu bir. İkinciden ben ne deyip halkını aldıyım ben? Ben halkını aldaşlıktan mez, umumen adlı bitti çümalını aldaşlıktan hayal kılamam. Halkını aldap nemege erişemem ben? Halk aldasam aldanıp kete uğradıgan halk mı? Şünçelik halkını aklını, aklını üstten külü yapsız mı? Troll canap, Abdullah Abdullayev troll. Bu troll adamlar nime diyetkerliğini gepirip yozganından bilseniz boladı. Mana şular vazifadar adamlar, vazifadar adamlar. Alamzada özünü yetalmagan, erişalmagan narsasıdan adamlarını provokatsiya kılış için açılgan trollar. Şulardan agah bolaylik. Ahiratingiz kuyup ketsin mi? Cehennemge kiresen, ahiratta cevap beresen, münafıksan degan gaplar musulmon odamga yarashadigan gap emas. İslam ta'limoti, İslam odobiga yarashadigan gaplar emas bular. Shulardan ehtiyot bo'lishlikka ogohlantiryapmiz. Bularning gapiga ilinib qolmaslik kerak. Xullas shom bo'lib qoldi. Biz musulmon o'roq bir-birimizni qabul qilishimiz, bir-birimizga nisbatan birodar ham jihat bo'lishimiz. Qur'oni Karimning oyatidagi ya ayyuhallazina amanu sabiru va sabiru va rabitu vattaqulloh la'allakum tuflihun oyatini shiorini bilishimiz kerak. Ey iymon keltirganlar, sabr qilinglar va o'zaro bir-biringlarni sabrga chaqiringlar. Mahkam bir jonni bir tan bo'linglar. Allohdan taqvo qilinglar, qo'rqinglar, Allohdan taqvoda bo'linglar. Shoyat najot topsanglar deydi Alloh taolo. Najotning sabablaridan yuqoridagi 4ta 5ta sifat ekanligiga dalolat qildi bu oyat. Sabr qilish, bir-birlarimizni sabrga chaqirish, o'zaro birdan bog'lanish bir-birimizga va Allohdan taqvo qilish. Allah'tan korkuş. Mana şu narsalar najotning sebepleri. Her halat bulsa Müslümanlar tarafta turuşumuz, hak tarafta turuşumuz, hakını yanında buluşumuz, kolumuzdan kelsa yordam berişimiz, kolumuzdan kelsa kolumuz bilan yordam berişimiz, bo'lmasa tilimiz bilan yordam berişimiz, en kemide kalbimiz bilan yomon ko'rishimiz sıfatiga ega bo'lishimiz kerak. Undan tashqari yashayotgan mamlakatimizdagi holatni hisobga olishimiz kerak. Bir-birimizni malomat qilib, bir-birimizni xoyindan chiqarib, xoyinga solmasligimiz kerak. Davlatchilik bu kuchli iqtidorni tagini o'ymasligimiz kerak. Ya'ni bu holatda odamlarni isyon tuyg'usi bilan shakllantirmasligimiz kerak. Vazifamiz qiyinchilik bo'lsa-da bajarishimiz kerak va bu o'rinda bir-birimizning oramizdagi bo'layotgan do'stlik, oramizdagi iymoniy rishtalarga zarba beradigan ishlarni qilmasligimiz kerak. Fitnachilarni ogohlantirish, mana falonchi fitnachi deb fitnasini aniq bilganingizdan keyin ogohlantirish bu bilgan odamlarning vazifasi.
İkide fitnəçiga ergəşib bütün başlı millətini rəsvasını çıxarıb yuborish hiç nərsə emas bugünkü gündə siyasətidir. Umumi xulosalarımız şulardan ibarət və bizni aramızda xabboblar, aramızda bilallar, aramızda Ammar ibn Yasırlar borligini unutmasligimiz kerak. Xabbob kabi birodarlarimizga to'g'ri tushuntirib, ularni ham to'g'ri tushunishimiz kerak. Oramizdagi bilollarning holiga havas qilib, ularning haqqiga duo qilishimiz kerak. Oramizda Ammar ibn Yasirga o'xshaganlar ham borligini bilib, ularga haqqiga rahim qilib, haqlariga duo qilishimiz kerak. Biz baribir bitta tan, bitta jonmiz. Bitta ummat, bitta payg'ambarning ummatimiz. Ka'bamiz bir, Robbimiz bir, otamiz bir. Biz bitta insondan tarqagan, bitta iymonni qabul qilgan, bitta masjidda, bitta qiblaga qarab ibodat qiladigan insonlarmiz. Malomat qilib sandan o'tdi, sen qilmayapsan degan odamlarning g'arazlarini to'g'ri tushunishimiz kerak. Aqlimizni zirak holda ishlatishimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini diniga amal qilib borishimizda kuch, quvvat ato qilsin, musulmonlarni saflarini birlashtirsin, imtihonlarimizdan katta ajrlar bilan chiqishligimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin, yurtimizda bo'layotgan islohotlarni rivojlantirsin, ba'zi qonuniy kamchiliklarni Haq subhanahu va taolo o'zi osonlik bilan yechilib borishligida yordamchi bo'lsin. Isyon tuyg'usida bo'lgan, isyonga targ'ib qilayotgan odamlarni, trollarni kimligini bilib, ulardan saqlanishimizda Haq taolo bizlarga aql idrok bersin. Ba'zi insonlarning qonuniy asosda qilayotgan talablariga bizni hech qanday e'tirozimiz yo'q. Ko'pchilikni ichidagi fikri, har kim o'zini fikrini aytish huquqi bor, fikr erkinligi degan tushunchalar bor. Fikr erkinligidan isyon yasamaslik kerak. Fikr erkinligiga biz qoyilmiz, lekin isyon yashashlikka qarshimiz. Haq taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.